Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Xudo xohlasa, qarshinglarda Labot tayyor holatda. Akalarimizga yuk furgon ma'qul bo'lganligi uchun o'zlariga yoqqan variantini qilib berdik. Xudo xohlasa, алкофолlarimiz 21 mikron. O'zinglar bilsalar bo'ladi. Полный germetizatsiya bilan, germetika bilan germetizatsiya qilib berilgan. Old tomondan ko'rinishi mana. Pol qismidan tom qismigacha 150 bo'ladi. Davlat standartlari va harakat xavfsizlik talablariga mutlaq javob beradigan razmerda. E'tibor qilib qo'yasizlar. Bu bizani ajoyib bo'lgan yashiklarimizdan, нержавейка yashiklari. Ochganinglarda ikkita xona kutib oladi sizlarni. Yonlarida fiksatorlar bilan qulf kalitlarga e'tibor qilib qo'yasizlar. Eng российский, eng zo'ri shu bo'ladi. O'zida maxsus qulf kalitlari bor. Va mana orqa tomonlariga bamperlar bilan birgalikda qilib berganmiz. Akalar, ukalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekraninglarda telefon raqamimizni qoldiramiz. Bizani manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l shahrida joylashgan. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Ushbu videoni ustaxona qidirib bergan akalarimizga jo'natib qo'yamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.